Ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы, жакшысыздарбы? Биз сиздерге бул чыгарылышта жаңы ноокаттагы малдардын жана койлордун, эчкилердин бааларын билип берем. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Бүгүнкү число 22 сентябрь 2021 жыл. Бир катар мына чөптөрдүн да бааларын сурап берейин сиздерге. Таза беде экен. Чөп канча деп атасыз аке? Чөптү 370 сом. Чөптү? Чөптү 330 деп атат. 330 аралашма экен, а? 330 сом. Чөп канчадан болду аке? 300? 300 сомдон болду. Саман 250 сомдон экен. Бедел. 370 сомбу? Камы канча кылып бересиз? Келишет. Я беде пресс канчадан экен? YouTube'га чыгарабыз. 370 экен. Мына саман пресс кимден экен аке? Канча деп атасыз? 280? 280 сомдон. 280 экен. 153 бар экен. А, бу жерде 300 да бар экен. А, мына мына мал 96 миң болуптур. Баласы ургач экен. Үчүнчү тума экен. 96 миң сом. Канча литр сүт береди? Канча литр? Бакышка карап экен. Жакшы бакса, жайлоого барып, тала тузга алып барса 7, 8, 10 гече берет. Жети 8 литр берет дейт, жакшы бакса дейт. Кайсы бала болду аке? Аке, 44 миң кылыптыр мына малды. Биринчи баласы экен. Баласы да ургач экен. 44 миң сом. Мына аке ушул малды 101 миңге алыптыр. Базардын асты болду. Базардын асты болуптур. Мал да жакшы экен бирок. Баласы эркек экен. Көрүңүздөр. Акчасын эсептеп берип атат. Малыңыз? Мына 75 миңге сурады. Мына сурадыбы? 75ке сураптыр. Мынанычы? Эне баланы 75 миң сомго сураптыр. Сүтү бар экен азмаз, а? Сүтү бар окшойт. Сүтү бар экен азмаз. Сүтү бар. Баласы сулуу экен да. Бербей атат. Бербей атат экен. 74. Болду канча деп атасыз аке? 110 кам бар. Канчанчы баласы? 5-чи баласы. 5-чи бала. Баласы ургач окшойт, а? Эркек экен, а? Я берет, такси. А сүтү барбы? Канча литр сүт берет? 10 литр сүтү бар экен балага. 110 миң кам бар дейт. Сураштыбы? Канча сурашты? 85 миң сурашты. Алам алды билейинчи. Алам ал баа болуп атабы эми, а? Алам ал. Кайсы канал? Ооба, малды. 120 миңби? Сүтү бар окшойт анын, а? Сүтү барбы? Сүтү жок экен. Кысыр экен да. Баласы ham жок экен. 120 миң кем бар экен. Азыр мен сиздерге мына торгул малдын эме сурап берем баасын канчада да. Семиз экен, бирок кысыр экен да. Менимче. Мына торул канча деп атасыз? 150. 150 миңби? Баа болду беле? Канча кылышты? 260 болду. 260 миң болду. Бир семиз экен, чындап эле семиз экен. Ал аркасынан да тартып берейинчи. Ошо 260 миң деп атат экен. Сиз канча деп атасыз экен малды? 100. Кысыр экен ака. 100 миң. Баа кылыштыбы? Канча кылды? 75. 70 миң кылды. 70 миң кылды. Азыр мына жерде кишилер үйүлүп калыптыр. Ошолор тартайынчы, кайсы мал болду? Ошону сурап билип берем азыр. Кайсы баа болду ака? Бала эне балабы? Өзүбү? Баласы болду. Баласы ургач окшойт, э? Канча кылышат? Мына мал баа болду деген. Мына баласы окшойт менимче. Аксы, разылыктан нерсе болуп кетпейт, буданчы. Кишилер пайдаланып калса сүйүнүп калат, Мен ушуну сурап калдым. Шыр айт башы, Мартин. Шыр айт. Şu bola foydalansin, ber. Ber. Аксакалдан жагылуу кылып. Жок, 5-10 сом. Неме эмес. Bo'pti, shu bola to'yni o'lmasin. Mashina kerak qilgan bo'lsa, qo'shsin. Unda men bermasam norozi bo'lmay bu odamlar. Olmasa nima qilaymiz? Bermasam men norozi emasman. Dangal suraqadan dangal ishi qilib. Bu bola tarafini olyapti. Ko'tarib o'tdim mencha. Bo'ldi. Suradi sotib qo'yar. Ber marcha ish bitsin shu. Ber. Ber qo'ymay aka. Joyla turishadi. Joyla turishadi. Boğaz ekan ha? 60 ming qildi. 60 mingga berib aytadi. Men roziman deb otam. Men 60 mingga. Men roziman deyim. Rozisiz deyim. Aytasiz. Берип айтат туугандар, 60 миңге берип айтат. Мен сиздерге өгүздөрдүн бааларын билип берем. Канча деп атасыз экен бул өгүздү? 70 калды. 70 кой. Канча жашар? 2 жашар окшойт, а? Билбейм, алган. Алган экен. 70 миң деп атат экен. Баа болдубу азыр? Канча болду? 74? 64 bu. 64 миң бакытты мына. Мал эмес бу, өгүз негизи. Адашып кетти азыр анча-мынча. Сиз канчада атасыз ака? 90 kami bor, 90. 90 баа болду? Баа болду. Канча кылышты? 1000 so'm kam 80 ga berib atdi. 1000 so'm kam 80 ga berib atdingiz. 3 yashar o'xshaydi. 2 yashar to'ldi, oshdi. 2 yashardan oshdi. Qanchaga bo'lsa berib berasiz? Endi bozor biladi. Bozorda, ha? Kimdan ekan, bunun boosini bilayin dedilar. Bu o'giz qanchada otasiz aka? Ha? Ha, bo'ldi, tortmayman sizda. 80. 80 bo bo'ldimi? Qancha qilishdi? 67. 67 ming qilib turgan aka. 2 yashar o'xshaydi, menimcha. Olgansizmi? Olib tur, 67 ming qilib turasiz. Ko'ringizlar. O'giz nima o'gizdir? Qancha deyapti? Bilmadingizlar? 250 dan, 20 35 dan bermadim. Ko'koni? 230 g'ami? Shunaqaga bermadim. Mana ikkita. Ekan 230 mingga berib beribdi aka. Biroq shundoq yomon semiz ekan, biroq. Qora bobul tog'dami? 122,5 ga berdim. Ha, berdi 122,5 ga. 122,5 mingga sotilib ketdi. Jamoa katta ekan, cho'ng ekan. Sotilibdir bular. Qaysiga berdingiz aka? Bunaqa berishdi. 57 ming berdim. 57 ming berdim. Bu qisir o'xshaydi, ancha o'gizmi? Buqa. Buqa ekan, biroq nimaga o'xshash ekan-a? Ulojimlar. Aka, 57 mingga beraylik. Kommentariyga yozingizlar tug'anlar, qaysi neler tortib berayli. Reklamaga tortadi. O'ta cho'ng ekan bu. Qanchada o'tadi molni? 100 ming kami bor ekan. 100 ming qisir ekan, ha? 100 kami qancha ketdi? 100 kami bor. Rossiyga boradi ekan, o'zi. Kamerani to'xtasin-da. YouTube'da chiqarib berib. To'xtasa, Men sizlar bilan xo'shlashaman. Bizning kanalga qo'shilingizlar, like bosingizlar. Bizdan kamchiliklar ketgan bo'lsa, kechirim so'rayman.